Assalomu alaykum qadrli obunachilar. 2026-yilda uyga sifatli eng so'nggi fasondagi naves qilish narxlari necha puldan bo'lyapti deganlar uchun hozirgi kunda bag'dodlik ustakalarimiz Farg'ona viloyati Furqat tumaniga chiroyli qilishib, mana shunday gibrid fasondagi naveslarni bitirib berishibdi. Bitirgan like bosib turasizlar, necha metr joyga bo'lgan, narxlari qancha bo'lyapti, qanday materiallarda ishlatilgan, ustakalarimizning xizmat qayerlargacha video davomida chiroyli qilib ma'lumotini berib o'tamiz. Mana shu videomizga bitirgan like bosib, uyini naves qildirmoqchi bo'lgan tanish bilishlarni jo'natib qo'ysalaring, albatta ko'pchilikka foydali manfaatli bo'lib qoladi. Bo'lmasa ustakamizdan ma'lumotni olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Xudoga shukr. Rahmat. Aka, qo'llaring dard ko'rmasin, olsa yana bitta Fayzli xonadonni chiroyli qilib, xonadon egasini ko'ngladagidek qilib naveslarni bitirib berishlar, aka. Avvalambor rahmat, shu kanalni tomosha qilayotgan turgan obunachilarga assalomu alaykum. Bu navesda tanishtirib o'tadigan bo'lsak, Furqat tumaniga uстановка qildik. Buni 1 kvadrat metri 450 ming so'mdan bo'lyapti. Mana shu gibrid holati olib kelib uстановка qilib berishimiz. Endi materialni tanishtirib o'tiramiz. Materialni stoykamizda 6 ga 6 profildan bo'lyapti, 1,5-1,7 stenka. Talabiga qarab qilinaveradi. Xorishniki 4 ga 4 bo'lyapti. U ham xuddi shunaqa 1,5-1,7 xohlagan razmerda narxida qilib berilaveradi. Kelishilgan holatda. Firmasiniki 4 ga 2, bu ham 1,7, 1,5. Xohlaganni ma'qul kelganini tanlanaveradi. Bu gibrid shumkali deyiladi. Gibrid deganimiz o'rtasida leksanli bo'ladi. Buni quyosh turibdi o'zi alohida shu leksanni joyi bo'ladi. Yorug' tushirish maqsad shu. To'g'rimi aka? Mo kunduz unchalik bilinmaydi, shom paytida vaqtli qorong'i tushib qoladi uyga. Agar общий shumka bo'ladigan bo'lsa, mayli menga farqi yo'q deydigan bo'lsa, masalan bu tarafda uy bo'lmasa, общий shumka qilsa ham bo'ladi. Chunki atrof uyligi uchun o'rtaga gibrid qilib chiqarganmiz buni. Buni ustanovkasi boshqasi respublika bo'yicha bir xil narxda o'yini narxi o'zgarmaydi, o'zgarmaydi, narxda ketadi. Sababi bitta vodiyda o'zida emas, ish joyimiz Jizzax viloyati G'allarol tumanida ham bor. O'sha yerdan ayolga misol Voxatara ko'chadan chiqaramiz. Shuni sababiga narxi bir xil. Zo'r. Xo'sh, aka, bu naveslarimiz qanday fasonlari bor? Xo'p, buni narxida gapiraylikmi, fasonni gapirganimizda tushuntirib bera olmaymiz. Narxi 350 ming so'm, 300 ming so'm boshlanib 1 million so'mgacha bor. 1 million so'mgacha. Endi uni fasonni qachonki misol Telegram boshqada tashlab ko'rsatib aniqni aytishimiz mumkin. Sababi narx arzon deganimizga mana bu lazerli list deyapmizmi? Shuni ichiga lazerli list qo'yilmaydi. Bittalik stoyka qo'yiladigan bor. Ili mana firmasining ichiga ham lazerli list qo'yilmaydi. S-gulcha bor o'zi. Elementcha bo'ladi, o'sha narsa qo'yilib qilinadi, o'sha narx arzonlashib chiqaveradi. Demak, oddiyroq fason bo'ladi, to'g'rimi aka? Narx arzonlashib chiqaveradi. Misol uchun mana shu holatda leksanli ham bekitib beraveramiz. Leksanli bo'ladi, kvadrat 50 ming so'mga minadi. 50 ming so'mdan qo'shiladi. Kvadrat 50 ming so'm, misol bu 450 ming deyapmizmi? Uni 500 ming so'm qilib beramiz. Xohlasa bir xil ko'rinish 5 xil narx ham chiqaveradi. 5 xil narx ham chiqaveradi. Narx 5 xil. Sababi temirda cheki yo'q-da. Misol mana uni men 1,5-1,7 deyapmanmi qalinligini. Buni 2,5-3lik stinkalar ham bor-da. Narx qimmat chiqadi, to'g'rimi aka? Uni. Misol uchun 1,5-1,2 bo'ladigan bo'lsa arzonroq chiqadi. Endi ular u yuk ko'tarolmay qoladi. Bu tarafga javob bermaydi. Undan tavsiya qilinmaydi, to'g'rimi aka? Qilmaydi. Shuning uchun ko'pchilik telefon qiladi, narxni jinni qimmat aytyapsan. 280 ming, 300 mingga narx aytyapti, to'g'ri. 280 ming ham bor, 300 ming so'mligi ham bor. Puliga yarasha aynan mana shu narsani ko'rsatsa, men kerak spiskasini beraman. Ko'rsatsa, agar o'sha narxda qilib beradigan bo'lsa, omadini bersin. Zo'r. Xo'sh, xizmatlar 12 ta viloyat bo'ylab, necha kvadrat dedik aka bu yerimizda? Buni общий kvadrat metri 104 kvadrat atrofida. Necha joyga bo'ldi? 8 ga 13,5. 8 ga 13 shu atrofda. 104 shu atrofda общий summasi 46 million so'mga olib kelib ustanovka qilib berdik. Egasini olib kelib bergan narsasi 4 komplet lesa bo'ldi. Oziq-ovqatini qilib berdi, bo'ldi, to'g'rimi? Bo'ldi. Shu ikkinchisi vodosiliv kvadratga narxi ichiga kirmaydi. Отдельный bo'ladi, siliflar. Silif alohida bo'ladi. Misol uchun mana shu siliflar undan tashqari tushib turgan turbalari отдельно hisoblanadi. U alo kvadrat ichiga kirmaydi. Shu ko'pchilik endi hamma narsani ichida degan sano deyapti. To'g'ri, hamma narsa navestika. Endi vodosiliv misol oddiy uyga kirisha qoqtirsa hamchi shipirda donasiga kirmaydi. Отдельно hisoblanadi. Hamma yerda ham usullarda. Zo'r. Demak, narxini eng arzon qanchadan boshlanadi dedik? Mana shunimiz eng oxirida 450 ming so'mdan qilib beramiz. 450 ming so'mdan. Agarda leksanli emas, общий shumkali bo'ladi deydigan bo'lsa, 430 ming so'mdan qilib berdik. 430 ming so'mdan qilib berilaveradi. Zo'r, xizmatlar 12 ta viloyatga bir xil ketaverar ekan. Akalar, misol uchun Vodiydanman, Toshkentdanman, Vohadanman deb o'ylamay bemalol telefon qilaverasizlar. To'g'rimi aka? Chiroyli narxlarda bizni kanaldan chiqarlar uchun skidkalar qilib beriladi. Albatta, shu videoni ko'rib, sahrand qilib qo'ysin. Shu videoda mana ko'rdim degan, men gapirgansan, shu gapingga javob ber desin, men gapimga javob beramiz, kelishtirib arzonroq qilib beramiz. Zo'r.
bittadan like bosib, chiroyli komment yozib ketasizlar akalar, xudo bo'lsa. Hammamizga mana shunday uylar, mana shunday naveslarni qilib, mana shunday uylar naveslarda to'ylar qilish nasib qilsin. Aka, Albatta. sizga ma'lumotlar uchun rahmat. Charchamak. Like bosish ham bepul, bosib qo'yaverasizlar, kanalga obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Mana shu ustakalarimiz mehnatiga bittadan like bosib, mana shu videomizda uyni naves qildirmoqchi bo'lgan tanishlaringga jo'natib qo'ysalaring, albatta ko'pchilikka foydali manfaatli bo'lib qoladi. Bu ustakalarimizdan navesdan tashqari perilla xizmati, darvoza xizmati, temir sohasida nima bo'lsa qilib beraveradi. To'g'rimi aka? Kelishilgan holatda. Svarka holati, svarka temir sohasi bo'lsa, Universal ustakalarimiz bo'ladi. Aka, ma'lumotlar uchun rahmat. Charchamang. sog' bo'linglar, ishlaringiz Bemalol qilib savdo olsa bizni kanalga chiqiladi. Shuncha xizmatlarni qilib berishadi.